Oltariqning yangi arab mahalla fuqarolari yig'ini. Ayni qishli qirovli kunlarda ham mazkur aholi o'ramiga kelsangiz, qishloq tumanini mamlakatimizga tanitgan uzumlarni topasiz. Qishloqdagilar nafaqat uzum yetishtirishni, balki uni yoz oylariga qadar saqlashni ham biladilar. Masalan, Diyorbek Dadaboyevlar xonadonida uzum bandini suvga botirib, suvni esa glyukoza bilan to'yintirib saqlaydilar. Aytishlaricha, shu tartibda uzum uzoq vaqt endigina tokdan uzilgandek holatda saqlanaveradi. Yangi yildan esa xonadon sohibi yetishtirilgan uzumlarni zamonaviy usullarda saqlash maqsadlarida o'z tomorqasida muzlatkichli omborxona barpo etmoqchi. Bunda fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi maxsus jamg'armadan imtiyozli kredit rasmiylashtirishni maqsad qilgan. Hozir mana shu tomorqamizda shohona qizil uzumi, boshqa joyda Husayna, Damiski uzumlarimiz bor. Ularni ham mana qo'ydik, ko'rdilaring. Asosiysi bu yerda endi shohona uzumlardan endi yaxshi qaragan odam yaxshi sotaveradi, yaxshi nima qilaveradi. Dehqonchilik harakat qilgan, mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi. O'zimizda dehqonchiliklarda bog'larimiz bor. Shularni uzumlarini mana shu mini xaladelik qilib, shunga qo'yib sotish maqsadimiz. Yangi arab qishlog'i Oltariqning adirliklariga tutashib ketgan. Vegetatsiya davrida tomorqachilar sug'orish masalalarida qiyinchilik topishadi. Diyorbek Dadaboyev yangi yilda kengash ko'magida mini muzlatkichli ombor qurish niyatida bo'lsa, o'tgan yil bu qishloqda kengash qoshidagi maxsus jamg'arma hisobidan tik quduq kovlandi. Tomorqachilar sug'orish faslida boshdan kechiradigan ovoragarchiliklarga barham berildi, dedilar mahalla faollari. Qatta suvga ehtiyoj juda kuchli bo'lgan. Aynı saraton paytda uzum meyveler aynısı bizde asosan uzum su bulmasından hosilni olishiga ancha ta'sir bo'lardi, qiynalardi aholimiz. Mana tumanimiz fermerlar kengashi tomonidan subsidiya asosida mana shu bir 50-60 ta xonadonga suv bilan ta'minlab berishdi, oqova suv bilan. Oldinlar uzum ham saqlash olmasdi, chunki aynı suv kerak paytda ta'sir qilib qolardi meyvalarga. Hozir mana yaxshi yetishtirishlayapti uzumlar. Shuning hisobiga mana suv hisobiga batta 50 ta 60 ta emas, hatto bulardan ortganda 70 ta 80 ta xonadonlar ham mana shu oqova suv bilan ta'minlanyapti. Gap shundaki, o'tgan yil davomida sug'orish tizimi og'ir 47 ta mahallada artizian quduqlar kovlandi va buning uchun kengash huzuridagi maxsus jamg'arma hisobidan 5-10 dan 8 milliard so'm hisobidagi subsidiyalar ajratildi. Va shuningdek, mamlakatimiz bo'ylab quloch yozgan loyiha, yoshlar, ayollar hamda temir daftarlarda ro'yxatga olingan shaxslarga ajratilgan yer maydonlarini sug'orish, qolaversa ularning dehqonchilik g'oyalarini qo'llab-quvvatlashda kengash tomonidan amalga oshirilgan intilishlar ham Oltariqda samara bermoqda. Mana o'tgan 22 yil sarhisob qiladigan bo'lsak, hududimizda mana bizni Yangiarab mahallamizda tomorqadan, ya'ni fermerlarning yer maydonidan samarali foydalanish aholimiz daromadini oshirish maqsadida o'tgan yilda o'zida 22 nafar o'sha ayollar yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarimizga o'sha tuman fermerlar kengashimiz bilan birgalikda har birlariga 10 sotidan yer berildi va ularda o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish va ularni xarid qilib olish masalasi ham fermerlar kengashi bilan birgalikda hamkorlikda ish olib bordik. Mana o'sha fuqarolarimiz o'tgan yilda 2 marta daromad olishdi. Endi Oltariqning Qapchig'ay massiviga o'tsak. Mubolag'a emas, Qapchig'ayda dehqonchilik qilish tosh ustida gul o'stirish bilan teng. Mahalliy dehqonlar mana bu issiqxonani aynan tosh ustida barpo etdilar hamda pomidorning sprut navini ekib parvarishga olishdi. Kengashimiz shu yo'nalishda asosan tomorqalarga kirib, asosan qishloq shu mahallalarimizga mahallaba ishlash tizimini tashkil qilib, mahallalarimizga kirib tushuntirishlar olib borib, ko'chatlarda bu sprut navli boshqa yangi kelayotgan innovatsion loyihali pomidor, shu bodring, qalampir ko'chatlarini tavsiya qilib ekilishini, uni parvarishini, qancha hosil olishini, o'zimizni mahalliy navlardan qanchalik sifati ortiqligini, bozorda xaridori ko'pligini hamma tomondan tushuntirib, shu loyihalarni taqiyapmiz. Hozir mana tumanimizda teplitsalarimiz ko'p, yaqin mahallalarda 3 mingdan ziyod teplitsalarimiz bo'lsa, shular asosan tartib qilib ekishni boshlashdi. Jumladan Oltariq innovatsion hududida faoliyat ko'rsatuvchi hamda mineral o'g'itlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona vakillari, tomorqachi va dehqonlar, fermerlar, bog' va dalalari, tomorqalarda yuqori samara keltiruvchi ko'p komponentli suspenziyalar, gellar hamda mineral qorishmalarni sanoatlashgan holda ishlab chiqarishga kiritmoqdilar. Ularning mahsulotlari esa birinchi navbatda aynan ko'p yillik pomidor parvarishlanayotgan xonada sinovdan o'tkazildi. Fermerlar kengashini tavsiyalar berishyapti, fermerlar bilan tanishtirishyapti, dehqon xo'jaliklariga
tomorqa egalariga bular mahsulotlarni tavsiya qilish, hosildorlikni oshirish, eksport bo'lib sifatli mahsulotlarni yetkazib berishda hammamiz birgalikda ishlashga harakat qilyapmiz. 2023 yilgi rejamiz bo'yicha hozir o'tgan yilgi 1,5 tonnali abyomimizdan bil xudo xolasa 1,5 tonnali abyomimizdan 10 tonna 12 tonnagacha chiqyapmiz sutkalik xudo xolasa. Endi bemalol yetkazib beradigan darajaga yetamiz endi. Tuproq tahlilini o'tkazadigan laboratoriyalarni joriy qilmoqchimiz Oltiariq tumani hududida. Shunda har bitta xonadonda yerini holatiga qarab turib o'g'it tavsiya qilish imkoniyatimiz bo'ladi. Farg'ona tumaniga o'tamiz. Mana bu 1 gektar maydonda barpo etilgan issiqxona kompleksi aholiga 12 turdagi tomorqa xizmatlarini ko'rsatishga ixtisoslashgan klaster xo'jaligi tomonidan ishga tushirildi. Bunda kengash huzuridagi maxsus jamg'arma hisobidan 3 milliard so'm qiymatidagi kredit mablag'lari ajratildi. Xo'jalikni tashkil etgan mahalliy tadbirkorning ta'kidlashicha, hozirga qadar nazarda tutilgan xizmat turlarining 6 tasi yangi qishloq xo'jalik yilida mahalliy tomorqachi va dehqon xo'jaliklariga taklif etiladi. Tashkil etgan klasterimizda bugungi kunda o'sha 12 yo'nalishdan hozirgi kunda bizda tashkil etilayotgani aholidan sutni qabul qilib olib, uni qayta ishlash yo'nalishi. Undan keyin aholini tomorqalarida o'sha pomidor, bodring va boshqa sabzavot yetishtirish uchun ko'chat yetishtirib berish xizmatlari. Undan tashqari o'sha aholi xonadonlarida tomorqalarida dehqonchilik qilish va o'sha bog'dosh bilan shug'ullanishda ularga agrotexnik xizmatlar ko'rsatish. Bundan tashqari o'sha agroteknik xizmatlarga agrokimyoviy ishlov berish xizmatlarini biz joriy etganmiz. Undan tashqari yana bugungi kunda jamiyatimiz tomonidan aholida yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini qabul qilib, ularni saralab, saqlab, qadoqlab eksport qilish yo'nalishi tashkil etilgan. Undan tashqari bugungi kunda o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini saralab, ularni quritib yana eksport qilish yo'nalishi ham tashkil etilgan. O'tgan yilning o'zida Farg'ona viloyati bo'yicha minglab aholi vakillari yer maydonlariga, demakki, o'z xazinasiga ega bo'ldi. Ammo shu yer maydonlaridan oqilona foydalana olish, haqiqiy xazinaga ega bo'lishlarini ta'minlash maqsadlarida ham tomorqa klasterlari faoliyati shakllanishi zarur edi. Farg'onada shu yo'nalishda ma'lum ishlar ko'lami amalga oshdi. Bugunga qadar 7000 dan ortiq suvlik hududlarga yaqin, aholiga yaqin joylarda yerlar ajratib berildi. Buning zamirida 45 mingdan ortiq fuqarolar mana dehqonchilik bilan shug'ullanaman degan ayol daftarida turgan, yoshlar daftarida turgan, bundan tashqari yana shu dehqonchilik bilan shug'ullanaman degan fuqarolarga yerlar ajratib berilyapti. Buning zamirida mana kengash tizimimiz orqali bularga tizimda agronomlar shtati tashkil etilgan. Agronomlar shtati tomonidan bularga o'sha bir hududda bir mahsulot tamoyili asosida ularda mahsulotlar yetishtirish kam xarajat, ko'p daromad oladigan ekin turlarini ekish bo'yicha o'zini tavsiyalarini shu oziq-ovqat bob, eksport bob mahsulotlarni yetishtirishda ularga tavsiyalar berib kelinmoqda. Farg'ona tumanining Oqbilol va Xonqiz qishloqlari o'rtasida adirliklar ustida barpo etilgan tomorqa xizmati klasteri esa mana bu bo'sh turgan maydonlarda yana 1 gektar hisobidagi issiqxona majmuasini barpo etmoqda. Bu ikki qishloq aholisi bandligini ta'minlaydi. Daromad topishning tez va samarali uslubi aholi punktlarida targ'ib qilinadi. Jamg'arma mablag'lari hisobidan 3 milliard so'm miqdorida uzoq muddatli kreditlardan foydalanganmiz. Bu olingan kredit mablag'lari mana shu ko'rib turgan teplitsaning qurilishiga va mana shu qishloq xo'jalik texnikalarini sotib olishga hamda qo'shimcha biz mana issiqxona va boshqa xizmatlar tashkil etishimiz uchun uskunalar sotib olishga sarflangan. Mana shu ko'rib turgan maydonda, mana hammamiz ko'rib turgan maydonda biz bahor faslining ilk kunlaridan mana shu sizlar ko'rib turgan issiqxonani ikkinchi etapini, ya'ni mana shu birinchi 1 gektar qurilganmiz, ikkinchi gektarini qurishni boshlaymiz. Bu maydonda yana shu 1 gektar maydonda issiqxona xuddi shunday issiqxona kompleksi tashkil qilinadi. Natijada 15 ta yana qo'shimcha ish o'rni yaratiladi. Bag'dod tumanida ham tomorqachilarga xizmat ko'rsatuvchi klaster xo'jaliklari tashkil etilmoqda. Masalan, Markaziy Farg'ona yerlarining Zafarobod massivida dastlab baliqchilikka ixtisoslashgan xo'jalik tashkil qilgan tadbirkor Rustam Mamadaliyev kengash qoshidagi maxsus jamg'armadan 1.2 milliard so'm qiymatida imtiyozli kredit rasmiylashtirdi. Hozirga qadar bu mablag'lar hisobidan issiqxona tashkil etdi. O'z mablag'lari hisobidan shakllantirilgan chorvachilik kompleksi uchun sutni qayta ishlash texnologiyalari xarid qildi. Qolaversa, mahalliy tomorqachilarga xizmat ko'rsatish borasida motokultivatorlar va traktor xarid qildi. Asosiy ishimiz endi aholiga xizmat ko'rsatish. Mana issiqxona qurdik. 1 milliard 200 million kredit oldik.
Şundan texnika aldık, ishxonamizni qurdik, bitirdik. Xudo xolisi ko'chat yetkazib beramiz xalqqa. Mana shu yerda uzilib edi. Sutni qayta ishlab chiqarishni hozir loyihaga kiritganmiz. Maxsus jamg'arma hisobidan kredit rasmiylashtirgan yana bir xo'jalik rahbari Ahliddin Jiyanboyevning aytishicha, hozirda 800 boshgacha qoramol parvarishlanayotgan korxona qoshida 2023 yil mobaynida tomorqa xizmatlari ko'rsatishni boshlash uchun o'tgan yil 3 milliard so'm qiymatida kredit rasmiylashtirdi. Uning asosiy qismi xorijdan zotli qoramol sotib olishga sarflandi. Endilikda keltirilgan qoramol hisobidan buzoqlar olinib, aholi tomorqalariga yetkazib beriladi. Bu bilan zotdor qoramollarni hududda ko'paytirishga erishish barobarida aholiga chorva mollarini parvarishlashda xizmatlar ko'rsatiladi. Fermerlar kengashi asosan jamg'armadan foydalanish imkoniyati bo'ldi. Bizga 3 milliard so'm pul ajratildi. Shundan 1 milliard 400 ming so'miga 66 bosh Slovakiya davlatidan simental mollarni olib keldi. Buni olib kelishdan maqsad ustuni olib qayta ishlash va aholiga sifatli zotdor mollarni yetkazib berish. Oldimizga shuni maqsad qilib qo'yganmiz. Endi bizning qolgan summalarimiz etap-etap qilish maqsadida keyingi hozir qolgan 1 milliard 600 mingni sutni qayta ishlashga ajratilganmiz. Qolgan yana bir qismini sut qabul qilish, aholidan sutlarni qabul qilish punktini tashkil qilganmiz. Yana bir qismiga meva saqlash uchun aholidan hani sifatli mahsulotlarni qabul qilib, xaladeniga joylashtirish oldiga maqsad qo'yganmiz. Joylardagi kengashlar esa nafaqat dehqon va fermer xo'jaliklari, tomorqa yer egalarining maslahatchisi va ta'minotchisi bo'lishi talab etiladi. Balki kengashlar o'z a'zolarining huquqiy himoyachisi ham bo'lishi zarur. Shu maqsadlarda o'tgan yil mobaynida ularning huquqlarini ko'zlab tayyorlov va ta'minotchi korxonalar mahalliy davlat organlariga nisbatan umumiy qiymati 50 milliard so'mdan ziyod bo'lgan 405 ta da'vo arizasi sudlarga kiritildi hamda 47 milliard so'mdan ortiq mablag' undirilishiga erishildi. Chunki yer barchani boqadi. Yer bilan tillashib, undan xalqning rizq-ro'zini undirishga intilayotganlarni davlat ham, mutasaddi idoralar ham qo'llab-quvvatlamoqda.